不会，确实有蓝色的那条显示。 Vau, zo'r tovar. Qidiramiz, topamiz. Tugadimi? Topdik-ku. Bu zamonaviy suv sepadigan avtomat batareyka orqali ishlar ekan hamda o'zi suvni tortib, o'zi uzoq masofaga sepib berar ekan. Undan tashqari komplektda mana bunaqa xavfsizlik ko'zoynagi hamda xavfsizlik kiyim bilan jihozlangan. Undan tashqari mana bunaqa kichkina mini pistoletimizni ham hozir sinab ko'ramiz birgalikda. Qani, ketdik. Sinovni boshladik. To'ldirib olamiz. Wow. O. James Bond. Yiqitolmas ekan. Yiqitolmas ekan. Lekin stakanlarni hammasini yiqitib tashladi. Gap yo'q, qoyil. Sinovimiz ham zo'r o'tdi. O'zinglar ko'rganingizdek, avtomatimiz zo'r suv separ ekan. Menga bu avtomat juda ham yoqdi. Xuddiki yoshligimni eslatib yubordi. Avtomatimiz bizga 35 dollarga tushdi. Aytgancha, bu pulga arzidimi, yo'qmi? O'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Layk bosish ham esdan chiqmasin.